Mana bu tarafda qo'ylar bor ekan. Qo'y bozori endi bugun birinchi kun kam ochilgani uchun qo'zi qo'chqorchalar ekan. 3 million 600 mingdan kami bor deyapti. Bag'da ham qo'zilar, qo'ylar, bolalar hamma qo'zi sezoni boshlangan. Bag'da yana bolalar. Necha pul bo'lyapti ekan? Qaysi qo'y savdo bo'lyapti? Necha pul bo'lyapti shu? Necha pul bo'lyapti? Bitta ena bolani 9 ikkita ena bolani ha, egizcha ena bola 9,5 savdo bo'lyapti ekan. Qani aka, shunda bitta videoga oling. Tishi nechta ekan? 3-chi qorin? 6 tish ekan. 6 tami, 8 ta? 9,5 qilyaptimi? Ha, 9,5 bo'lyaptimi? Qancha? 9,5. Necha pul bo'lyapti? 9,5. 10 ga 9,5 ga bermadi, 10 ga beraman deyapti kerak. Voy, ziyon qilsang ham, orinsang ham olmayman. Просто bozorni boshlanishi o'zim ochib nima qilyapman. Mana shu qo'y savdo bo'lyapti mana. Qo'lingni ushladim o'mali. Eshitib. Yuzga olib Sen baraka qilmaysan, men baraka qilaman. Sen qo'yni egasimisan? Bo'lsa sotaman men. Bu yerda birinchi bozor keldi. 9,5 million qilganmi birov? 50 ming qo'shib berasiz. 50 ming bo'lsa men. Gapga quloq sol, zato 50 ming ham puldimi, birovga qarz beramiz. Endi yetdim shunga 200 ming, 300 ming. 9 million 550 ming berasiz, men baraka berdim, qo'y. Ya unga tushmaydi. Ber berib yubor. Nima qilasan endi? Barakasini bersin, bering aka. Voy, menga qara, yiqilsang yiqilib qolding. Ketdimi? Ber, ber, ber. Ey, tushunib turibsan, orinsang ham olmayman. Mana shu qo'y mana, mana mana shu qo'y. Bitta qo'chqor, bitta sovliq bolasi bor. Sotaman. 10 million. Menga qara, qo'lingni ushlab turibsan. Hop, Hop, menga qara. Maniki ham emas, maniki ham. Bo'ldimi? Necha pulga baraka bo'ldi hoji bu? 9 million 600 ming bo'ldi. 9 million 600 ga bitta qo'chqor, bitta sovliq bolasi bilan 3-qorin. 6 tish. Biz uydan olib ketasan. Ha, bo'ldi, tushirib. Bolalar chiqar, bolalar. Yo, o'zi tashlab ketaverasan. Xo'p bo'ladi. Bola chalar. Arqonni bering. Arqon yo'q. Qo'yib yuboringlar mana, qo'yib yuboringlar. Mana bolalar.